Tekinga avtobonus. Kelinglar, Eva Productni o'sha mashhur avtobonusini bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Atigi 3 yil ichida kompaniya 50 dan ortiq hamkorlariga avtobonuslarini sovg'a qildi. Siz ham ularni bittasiga aylanishingiz mumkin. Eva Productda siz avtobonus olishingiz uchun atiga sizni to'rtta qo'lingizdan, to'rtta liniyangizdan 3000 balli оборот chiqsagina bas. Ya'ni 3000 ball nima degani? 3000 ball qilish uchun sizga 50 ballga aktivlikni amalga oshirgan 60 tagina hamkor bo'lsa yetadi va har bitta aktivlikni amalga oshirgan hamkorga 180 ming puli qaytib turibdi. Agarda siz o'sha hamkorlarni 50 balldan emas, 200 balldan aktivligini amalga oshirtirsangiz, sizga bor yo'g'i 15 tagina hamkor kerak bo'ladi va 200 ballga o'zini aktivligini amalga oshirgan hamkoringiz uchun 1 million 102 ming pul qaytadi. Va xuddi shunday siz 3000 balldan to'rtta liniyangizni atiga, bilasizmi, qancha oy ushlab turasiz? 3 oygina ushlab turasiz va kompaniya sizni orzuyingizdagi avtobonus uchun 441 million summani to'lab beradi. Eva Product bilan endi orzuyingizdagi avtobonus orzuligicha qolmaydi.